Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan bozor shamoli. Bugungi videomiz hozirgisi, yangisidan, svejisidan so'raganlarga, bolasi novosidan bo'lsin aka, yosh bo'lsin deganlarga do'stlar, 2024 yil 17 may hafta kuniga juma, Saidul ayyom, Hajjul masokin, juma ayyom. Bugungi bayram kun hammamizga muborak bo'lsin do'stlar. Habibdan keyin, jumadan keyin olinayotgan video 3 dona chiroqli bir-biridan yoshidan yosh deganlariga yangi tuqqan 3 o'sini ham bolasi novoz. Eng qizig'i do'stlar, olaparvoz ishqibozlariga naqa chiroqli tutelari kelishgan bolasi kuchligidan so'raganlariga do'stlar, joy tanishmi? Do'stlar, ferma. O'tgan safar 6 dona yaxshi sigirlar chiqarib akamiz yaxshi insonlarga yaxshi pullardan, yengil pullardan bergan shu Nozim akamiz yonidanmiz. Assalomu alaykum. Sanlarbe, kelib oldingizmi charchamasdan? Aka, aka bugunga ham xudo xolasa yaxshilari va xudo xolasa ishonchlilari, yoshlari, ko'chatlari. O'tgan safargilarda nima qildingiz aka? Hammasini egasiga tashlab keldik. Xudoga shukr, hammasi to'g'ri, rahmat aytayapti. Nolish yo'q, ha? Nolish yo'q, qaytish yo'q. Kam bo'lmaydi. Videoni boshida kelishaylik, asha gap. Molingiz ustida tepsi yemasa, ichmasa, sog'lig'iga siz javob berasiz. Siz aytgandaqa chiqmasa, bizni obunachilarimiz qilgan rasxodni siz bo'yningizga olasiz. Mana bo'ynimda, xudo xolasa. Kam bo'lmaydi, aka, boringizga shukr. Hozirgi 3 dona, xudo xolasa. Hozirgi 3 dona. Ertagalik ham 3 donasi tayyor. Ertagalik ham yangi tuqqanlari bor, 3 tuqqan. Xudo xolasa, uni ham ko'rsatib o'tamiz, do'stlar. Ertagalik, xudo xolasa, shanba kunimizga go'zallardan ko'rsatib o'tamiz. Aka, ma'lumotlarni beramiz, ularni yurish-turish, sog'lomligini, nechinchi bolasini, sutlarini ko'rib o'tamiz, aka. Xudo xolasa, bolasi uchun ham novoz. Hammasiniki novoz. Yoshlarichi? U 4 kurak, birinchi bolasi. Hop. Bolasi semental urug' gibrid. Bolasi kuchli ekan. Semental gibrid. 20 kunlik bo'ldi bolasi buni. Bularniki yangi, buniki 3 kunlik, buniki 4 kunlik. Ularning ikkinchi bolalari. 6 kurakdan bular. Bu 4 kurak, birinchi bolasi. Qolgan ma'lumotlarni do'stlar, yurish-turishda barcha sizlarni qiziqtirgan savollarga xudo xolasa sustini, qolgan ma'lumotlarni berib o'tamiz. Videoni oxirigacha ko'rib boramiz, do'stlar. Sog'a berib, yuvoshligini, to'ro so'zkasini ishlashini, barcha ma'lumotini beramiz. Do'stlar, bu akamiz yo'qolib qoladigan odam emas, gapni ochiq. Mol aytgandaqa chiqmasa, shaxsan men o'zimga aloqaga chiqqan, sizlarning uy, adres hamma yo'g'ini bilaman. Xudo xolasa sizlarga yordamchi bo'lamiz. Xudo xolasa o'tgan safargidek, buni ham kelishuvlar, agar hali 1-2 million, 4 million yetmaydigan xonasi bo'lib qolsa, bir oygacha beriladi. O'tgan safargilarda ham ikkitasini shunaqa qilib berdik. Bittasini tashlab berishdi, bittasi tashlash arafasida. Mana bugun 11 kun bo'lgan bo'lsa, oldingi videomiz chiqarganimizga. Aha. Jam bo'lmayapti, aka, rahmat. Ishonchli odamlarga shunday berib yuboraveradi, u jibisi yo'q bizda. Rahmat, aka. Aka-uka birodarlar, birinchisiga yangi tuqqanidan, bolasi novosidan deganlarga xudo xolasa sigirimizni ko'rsatib beramiz. Ammo buni ham hosildorlik, hosildor ekan. Bolasi ham rossiyski urug'. Bola toza tushibdi, aka. Bolasi zo'r tushgan. Jamoviy aka, buni sutini ichdi, aka, buni faqirga tushayotgan sutdan. Suti hozir Sanjarbek 10 ta yaqin tushyapti. 8 ta, 9 ta o'ynatib. Endi bolasi 5 kunlikda, kimdiklarni ham qarang. To'xtating, aka, ko'p yuribdi. Ammo bolasi endi quridi. Hozir toza bo'lgan ekan-a. Bolasi toza. Gap yo'q. Tondi, tozaligini qaranglar, obunachilar. Enani ham qarang, eni ham hazil mo'lbas. Tuylari tut joyda ajoyib ekan. Endi tullashni boshladi, xudo xolasa yaltirab chiroqli bo'lib qoladi 2 haftadan. 8-9 litr sutga. Ha. Bolasi novoz. Endi yaxshi baqsa qo'shaveradi. Endi biz minimum aytib qo'yapmiz, endi hali xijolat bo'lmasligi uchun kamroq aytyapmizki, hali bittadan olib borganimizdan keyin egasi xursand bo'lsin, 10 litrdan oshirib yuborsin mol. Rahmat aytsin, aka. Rahmat aytsin, telefon qilib, uchasan 8 litr deding, 10 litrdan oshirib beryapti. Baqmadingmi molni desin menga? Ha. Men xijolat qilib qo'yaman. Bolasi 5 kunlik aka, kindi ham. Bolasi 5 kunlik. 5 kunlik, birodarlar. Bolasi 5 kunlik. Kindi ham turibdi, bo'ldi aka, uzoqqa aylantirmang, mol tursin mana shu yerda. Aka, bu nechinchi bolasi? 2-chi bolasi, Sanjarbek. 2-chi bolasi, bolasi novoz. 8-9 litr sutga. Aka, qaymog'idan ham shirin joyi. Puli. Obunachilarimiz. Endi yopishtirib bitta narx ayting. Chitob o'tgan safarga o'xshab, gapni ochig'i kommentariyada rosa maqtadi sizni. Insob yuborib olgan ekan, ortiqcha gap ham gapirmadi, mollar narxini insob bilan gapirdi deb aytib o'tishdi juda ko'p. Bularga ham shunday qilib, chiroyli qilib narx ayting. Telegram, WhatsAppdan so'raganlarga tishini hamma yog'ini tashlab beramiz. Sog'imini, tishini hamma yog'ini tashlab beramiz. Kam bo'lmaydi, aka, boringizga shukr. Pulini gapiring, aka, pulini yopishtirib gapiring, maqsad sotish. 16,5 million kam bo'lsin, dedi. 16 million 500 ming vodiy bo'ylab dastavchasi bor. Jup olsa Samarqandgacha olib borib yetkazib beramiz. Aytilgan narxlar ichida. Aytilgan narxlar ichida. Kam bo'lmaydi, birodarlar. Akamiz o'zi o'tgan safar ko'rib bilgan odamlar o'zi to'g'risi tushunib yetdi qanaqaligi. Mana narxni eshiting. Gapni ochiq bozorda ham shu narxni aytadi-da. Kam bo'lmaydi. Sog'ib ham beramiz, aka. Sog'ib hamma yo'g'ini ko'rsatib. Olib borib aylaring, aka.
Yaxshi mol ekan do'stlar, tavsiya qilaman. Chiroyli tutamlari ham, bolasi ham kelishgan. Yaxshi mol ekan jonivor. Qadirdonlar, keyingi sigirimiz buni ham bolasi nom olsa. Bolasi nom olsa. Aka, bugun bu safargi mollaringiz hammasi ko'pini ovoz sovutdi. Xolasa yaxshi bo'lyapti. Xudo beribdi. Ha. Jonivorni bu ham o'ziga yarasha, orqalari ham tekkiz mol ekan. Bolasi ham chiroyli. Kallalari hamma yoq joyida. Bola necha kunlik aka? Bolasi 3-chi kun bugun sanjaray bo'sh yurib, hozir olib kelgan. Syonkaga baylab qo'ydik-ku, emib yuribdi tagida. Hali polnisi baylangan yo'q bolasi. Yo'q. Endi yangi bo'zedi, baylalmaymiz-ku. Oma kindi ham turibdi, bolasi ham shved o'xshagan. Shved ekan do'stlar. Bolasi sotkalari ham akamiz aytib o'ylishicha 8 mol emib yuribdi-da. Molni e'tibor beringlar, orqasi past, oldi baland. Shunaqa tomoniga ham e'tibor beringlar, unaqa tomoni yo'q. Bol 8 ekan. Orqa tomondan ham ko'rib qo'yamiz. Orqalari ham butun, etvoshi ham joyida. Yemoqchi bolasi sog'lig'i zo'r, ha? Maqsad olib boradi. Yedirib ko'rib o'z rahmat aytadi. Jam bo'lmay. Aka, buni bolasi nechinchi? Buni ham 2-chi bolasi. Sanjar. Shuni tushuring. 6 kuri. 8 kunlarni yorgan oma bu. Bir kallalarni ham olib qo'ying yaqinda mana kallalar. Chiroyli ekan kallalari ham. O'ta go'zal kallalari ham. Aka, buni sutini ichdi. Sutini endi 3 kun bo'ldi tuqqaniga. Bir 6-7 litr shunaqa sog'ilyapti. Hozirda aytib beray, hozir paqirga tushayotgani. O'g'izdan ajraganmi? O'g'izdan hali ajragan yo'q. Endi bugun eti toza. O'g'izdan ajrab, mancha haplar qaytib qolsa, xudo xolasa bu yer qaytib yaxshi sut berib ber, jonivor. Sut beraveradi, bemalol 10 tan tevasi beradi mol. Xudo xolasa, ilohim aytganingizdek bo'lsin. Ilohim olgan odamni mazza qilsin ekan sizdan olib. Kimdir umid qilib pul yig'atdi, misol aka. To'g'ri, to'ppa to'g'ri. Kimdir pensioner aka, chol akam bir pensiyasidan 100-100 qilib to'plab, bizni xalqda bilasiz-ku, toma-toma ko'lavur deydi-ku. Shuna qilib yaxshi insonlarga bering mana sigirlarimiz aka. Buni puliga necha pul aytamiz? Yopishtirib ayting aka, uni oldi qochdi qilmay. Yaxshi insonsiz-ku aka. Molingiz gap so'z yo'q, chiroyli molingiz. Karobkalari ham orqalari, yetvoshi joyida bo'lasiz. Novoz joyida. Sotkalari ham oq yelan oq tutdi aka. To'ro so'zkasini ham ko'rsatib beramiz, ha? Sog'ib bir xilda ko'rsatib beramiz. Endi hali tushunmagan, ko'rib yo'q, yangi ko'rgan odam. Bittasi kaltaroq ekan, boshqa ekan. Emib yuribdi-da bu. Emib yuribdi deb aytib o'tyapti. To'rosiga javob beramiz. To'roviga javob beramiz. Pulini aka, qiziq joyi, bog'ona chiray. Nima bo'pti bunisi ham bir xil qilib yuboramiz. 16.5 million so'm kami bor. Bu ham 16.5 kami bor. 16 million 500 ming birodarlar, vodiy bo'ylab dastavchasi bor. Ikkinchi bolasi, bolasi novoz. Sut hozirda 6-7 dedingizmi? Ha, og'zi 6-da 7-da berib turibdi. Bolasi bo'shda endi hali. Misol, ettilab ajratib, rejimga solib sog'sa ko'payaveradi. Bag'iga qo'shaveradi mol. Bo'ldi, kam bo'lmaydi. Baylaveringlar aka, sog'lom beramiz. Ammo etvoshi joyida ekan, jonivor. Yeb ichishlari zo'r. Xolasa sog'lomligi yaxshi ekan ularda. Aha. Xolasa. Hozirgi videoyimizni malikasi desa ham bo'laveradi aka bu molimiz, xudo xolasa. Xudo xolasa arziydigan. Yoshidan bolasi bunaqa kacho zo'ridan bo'lsin deganlar edi do'stlar. Chiroyli qilib sizlarga barcha ma'lumotini beraman. Bolani ham qarang. Bola kuchli ekan. O'ta kuchli. Oyoqlarini ham qarang. Stakan tuyoq. Bo'ladigan. Oyoqlari ham. Quruqqa baqaydigan. Aka bitta yetalang shimolingiz orqalaridan bitta ko'rib qo'yading. Oq yelan oq tutdi. Bu ham o'ziga yarasha chiroyli ekan. Sifatlari ham kelishgan. Qaytaring aka. Aka, buni sutini işte. Ichdi. Ustoz 10 litr beryapti Sanjar aka. 10 litr sutga. 10 litr sutcha olagandaqa ko'rib olaveradi. Xijolat qilmaydi. Xohlasa 10 litr sutga bola necha aka? Birinchi bolasi 4 kurik. Kam bo'lmaydi. Bugun faqat yoshlarini olib kelibsiz-da. Ko'chatda shu gilos ko'chat ekib qo'yadi agar o'tiga xudo xohlasa. Biz obunachilarimizga shunaqa yaxshi sinaqda yosh mollarni ko'p-ko'p qilib berib turgan aka. Xohlasa 10 litrga. Ikkinchi bolasi. Aka, bu tinnaqlanchichi olib qo'ymabsiz-da. Ash, endi bitta joyda turganda bu yangi yildan oldin kelgan bu mol bizga. Oq yelan oq tutdi, chiroyli ekan. Aka, suti 10-ta, birinchi bolasi, bolasi novoz. Bolasi bu yoshi ham yosh, suti ham ko'p, bolasi novozni qimmat aytmaysizmi aka? Endi o'ziga yarashadi. Bitta baho beraylik. Ajoyib qilib bitta narx ayting, biz obunachilarga aka. Ajoyib qilib o'zingizdan xijolat topib oling. 16 da bormi endi tag'in? Sanjarbek 17.5 million kami bor. Kam bo'lmaydi. Kami bor, vodiy bo'ylab dastavchasi bor. Jup bo'lsa Samarqandgacha dastavcha. Gap yo'q, insofingizga rahmat. 17 million 500 ming vodiy bo'ylab dastavchasi bor, 10 litr sut, birinchi bolasi, bolasi novosdan so'raganlarga kam bo'lmaydi aka. Alloh bozoringizni bersin, uchosini ham bitta odamga sotding, yaxshi insonlarga. Birodarlar, xudo xolasa uchta sigirni ma'lumotini berdi. Narxlarni eshityapsizlar, gapni ochib, bozor narx. O'tgan safarda ham chiroyli qilib 6 ta mol chiqardi, sotib hammasini egasiga berdi. Buni ham ko'rsatib, uchta sigirimizni yelanlarini, so'zkasini, turuv so'zkasini
sog'i berib yuvoshligini ko'rsatib beramiz. Do'stlar, videolarimizni yoqsa bitta like bosib, kommentariyada o'z chiroyli fikr, mulohazalaringizni qoldiraverasizlar. Kanalimizga mehmonlar obuna bo'lishni unutmang. O'ng qo'lingizda obuna bo'lish tugmachasi yoki podpisatsiya tugmachasi bor. Obuna bo'lib qo'ysangiz, siz ham bizni kiritib boraytgan har kunlik soatdan soatga qiziqdan qiziq video roliklarimizni birinchilardan bo'lib ko'rib turasizlar. Etap-metap, xuddi birinchidan chiqqanday qilib yetib sog'i beramiz. Aka, birinchi mashinasi chiqdimi? Qaysi biri chiqdi? Chiqdi. Mashina ola novosadan boshlaymiz. Bo'ldi. Mashinani yetib chiroyli qilib sog'ib ko'rsatib beramiz. Ko'rsatamiz. Do'stlar, birinchi sigirimizni yetishni boshladi. Yetib, turi tutayini ham sog'ilishini, shovalarini, yumshoqligini ko'rsatib o'tamiz. Bolasi novos, ikkinchi bolasi suti qaymog'i yaxshisidan so'raganlarga videolarimizni podpisatsiya qilib qo'yaverasizlar. Ya'ni to'g'ri yaxshi mollar ekan, bolasi ham sifatli chiroyli ekan. Do'stlar, boshladik birinchi sigirimizni. Shovalari ham yumshoq ekan aka. Вообще zo'r sangarbi. Chiroyli ekan shovalari ham. Kam bo'lmay. 4-chi yelinlari sog'ilish boshlandi do'stlar, mana. Yaxshi ham bo'lmay. Aka, bitta ko'rsataylik sutini buni. Olingchi. Stolchasi esdan chiqmasin hamma. Stolcha bilan o'tirib olardi, bemalol. Tutaylar yumshoqidan so'raganlarga 4 joyda adlenisi. Do'stlar, mollarimiz xudo xolasa yuvoshligini barcha ma'lumotini berib o'tamiz. Ashu videoni boshlay gap-gap aka. Xudo xolasa. Xudo xolasa hamma yo'g'iga garantiya beramiz. Kam bo'lsa. Bir hafta sinovda baqib ko'rishaveradi. Xudo xolasa. Ilohim olib borgan joyingizda yaxshi odamlarga nasib qilib toshdek qotsin. Xudo xolasa. Keyingi sigirimizni boshlaymiz. Emib bo'lgan bolasi sayda yurganini buni ham chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Bonni to'qtirdi. Emmasa ham kerak bu. Emmasa ham shu to'ro tutayni ko'rsatib bersak bo'ladi. Bismillah. Mana anjarbi. Mana shu emib bo'lgan tutayga. Mana bola emmayapti. Menga ham yem qo'qiyapti. Sut bor, xudo xolasa. To'ro yelini ishlashiga garantiya. Behiz bo'ladi. Asha sizlarga qanaqa chiqmasa, molingizni qaytib olaverasizlar. Qaytaraman. To'ro sotkasi ishlamay, ish bersa deymanda. Agar to'ro yelini bir xilda ishlamasa, qanday rasxodlargacha to'lab o'zim olib kelaman molni. Jon bo'lmay. Asha u nari tomonda 3-sini ham sotuvchi ekan asha. Yaxshi. Demak, ishlayapti, ko'rasiz. Endi bu bo'sh yuribdi shu. Hali ularni ajratganmiz. Ha. Buni yangilik uchun tek qo'yib qo'yganmiz yuribdi. Jon bo'lmay aka. Omma molingizdan yuvosh qilib bundan yuribdi janob. Yaxshi shovalari. Jon bo'lmay. Turinchi aka, bitta ko'raylik buni ham sutini. Qanaqa? Ko'pirib yotib tutdilar. Uchinchi sigirimiz do'stlar. Endi yo'q, ikkinchisi ekan-a bu. Ikkinchisi bunisi. Etap-metap olib chiqqanimizda ikkinchisi. Bu ham novoz, uchosini ham tan berish kerak. Uchosini bo'lasi novoz ekan. Xudo xolasa. Mashinaga o'zim ham ishqim keldi, toza narsa ekan. Endigi navbat videomizni qirolicha malikasi bolasi novozdan birinchi tinsasidan so'raganlarga yetib chiroyli qilib sog'ib ko'rsatib beramiz. Bolas rosa emib yurdi, maza qilib. Ashu emgani uchun polvon bo'lib ketibdi-da jonimo. Do'stlar, sog'ilishni boshladi. Ovozlariga jonivorni bir ko'rib qo'yamiz, ko'pchalarini. Bu oldilar, ha aka? Bu oldilari. Bu orqalari, sanlarning orqalari. Yo'q, shayllari. Chinalmaydi, hech kim ham xolasi. Old soxot o'tirmaydi soqqani. Qo'lim tolib ketdi. Boshqa gap so'zi bo'lmaydi. 2 minutda sog'adi ketadi bo'ldi. Kam bo'lmaydi aka, rahmat sizga. Ishonaga, haqiqatda tutaylarmi ishonaga. Bolasini aka, suti ham qo'yoq, suti ham yog'li. Suti yog'lilik uchun bolasini ham qarang. Bolasini hali 3-4 litr sut olib qolganini emizib qo'ysan, aka, qirqida bo'ladi. Mazza bo'ladi. Aka-uka birodarlar, 3 dona sigirlarimiz yoshidan bir-biridan yaxshisidan sinaqda sigirlarimizni bolasi novosdanni ko'rsatib o'tdik. Videolarimizda gaplarimizda kamchiliklar bo'lsa, mendan ming uzr so'raymiz do'stlar. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, bitta like bosamiz, akamizga telefon qilib sotib olishlaringiz mumkin. Aka, ko'rsangiz obunachilarimizga chiroyli qilib yengil beringlar. Xudo xolasa, aytilgan narxlar muhim emas. Bemalol talashib, tortishib, so'dalashib telefon qilishaversin. Kecha pulim kamida mashina ol yoqdi-yu, kecha xijolat bo'lyapman so'ragani deydigan bo'lsa ham, sol 10ni bor bo'lsa, 1-2 million yetmay qolsa, 1-2 hafta ag'a-bag'a berilaveradi. Bexijolat telefon qilib vaziyatni aytib, "Ucha mashina oling yoqdi. Mashinaqa deb vaziyat tushuntirsin bo'ldi." Ochiq o'yin, real o'yin bo'lsa, bizga xizmat yo'q. Jamon, aka rahmat sizga, mindan ming. Berilaveradi. Do'stlar, hammalarga rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Xudo xolasa,
Nasib bo'lsa, yana bu akamiz bilan didor ko'rishamiz. Rahmat bo'lasiz. Aka, rahmat sizga. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat aka. Do'stlar, shoshilamiz, yaxshi sigirlar aka.